Buxoroda video qildim. Mm-hmm. Buxoroda video qilgan bo'lsak, bundan oldingi videolarimizda chiqadi, xudo xolasa nasib qilsa. U mijozimizdan bir marta o'sha ko'chat olib, shu endi kimdan nima qilganini bilmadim, endi shu anaqa qilib, shu ta'zirini yeb, ancha-muncha anaqaga ziyon yetgandan keyin, xuddi bizda kuygan ko'chatga. Ha, mana 2022 yil bo'yotgan ish. Ular ham endi ularni videolari boshqalari bo'lmagan, shu 300G yuklab Buxoroga chiqarganmiz, o'zlari kelganlar, shu 20 kun davomida telefon rasa qilardilar, deb menga. Men shunaqa bo'lib qoldim, otaver, rasa tushuntirdilar. Shu imkoni bo'lsa, shu hosilga, unga rasa qilib bering, yordam bering, deb jarga tushib ketaman, deb shuni qo'lib ketyapti, dedim. Mana hozir shu Buxoroga bordik. O'tgan hafta eshitsam sizga, ha, bordim, ha. Haqiqatdan misol uchun qilishgan, ancha-muncha misol uchun xarajatlar bo'lgan, lekin o'sha endi foydadami yo'qmi bilmadim, yetishmadi menga, sotgan narxini endi buni yetishdi.